Firuz, mana shu yordamning kengroq miqyoslari haqida aytib bersangiz. Demak, zilzila ro'y bergandan keyin asosiy e'tibor vayronalar ostida qolib ketgan va hanuz ham tirik bo'lgan insonlarni qutqarishga chaqiriq edi. Lekin aksariyat afsus bildirib, o'sha yordam vaqtida kelmagani uchun talafotlar ko'payib ketgan deb aytilgan. Hatto 4-kunga ham talafotlarning aniq raqami belli emas. Qarib, ya'ni tasdiqlangani 2000 ga yaqin odam deb aytilyapti, lekin ko'plab odamlar ham lodarak, ya'ni bedarak yo'qolgan. 2-yo 3-kundan keyin yordamlar kela boshladi. Turkiyadan bo'lsinmi yo Irondan bo'lsinmi, siz aytib o'tayotgan shaharlardan. Va buning yonida eng asosiysi xalqaro tashkilotlar, xayriya tashkilotlar Afg'onistonni, ayniqsa Herotdagi jabr ko'rganlarni unutmang deb xalqaro miqyosda chaqiruvlarga chiqdi. Albatta, ba'zilar mana endi Isroil bilan Hamas orasida bo'lib o'tayotgan urushlarga ko'proq diqqat qaratilgani uchun Afg'oniston esdan chiqarilgan deb ham shikoyat qilyapti. Lekin asosiy gap hozir nimasi? Demak, ko'plab uylar vayron bo'lgan. Onis ham jasadlar to'proqlarning tagiga qolgan va undan eng yomoni ba'zi odamlar o'sha yerga borib xayriya yordamini berayotganlarga ko'ra odamlar boshi panosiz ko'chalarda uylarning vayronalari yonida kecha kunduzlarini o'tkazyapti deb aytyapti. Lekin mana siz aytdingiz, sal kechroq bo'lsa ham yordam yetib kela boshlagan, lekin toliblarning bu yordamni boshqarish va jabrdiydalarga yetkazish harakatlari tanqid qilinmoqda, shundaymi? Albattaki, mana shu mustaqil xayriya tashkilotlari yoki ko'ngillilar aytayaptiki, Taliban bu ko'lamdagi insoniy fojiani boshqarishga yoki mudiriyat qilishdan ojiz kelyapti. Sababi bu esa archan mulla birodar o'sha yerga yetib borgan, ayniqsa vayron bo'lgan uylarga uy qurish va'dasini bergan, pul ajratganlar va komission tuzalgan. Lekin baribir yana ham oyisa sekin borayotgani xususida aytilyapti. Lekin bunga javoban Talibonning Sog'liq vazirligi Herotga safar qilgan, aytgan bizlarga yetarli dori-darmon bor, suv bor, oziq-ovqat bor deb aytilyapti. Lekin baribir Talibonning harakatlari va ularning munosabati tanqid qilinmoqda.